daftarga yozib qo'ysangiz keladigan pulim bor kelishi bilan to'layman inshaalloh. qarz daftari ha yaxshilik qil dengizga uloqdir baliq bilmaydi xoliq biladi deyishadi xayrli ishning eng yaxshisi ko'z ko'z qilmasdan qilgan yaxshilikni yaxshilik qilinuvchi kishining ham sezmay qolishidir bunday xayrli ishlarga qarz daftarini misol qilib keltirishimiz mumkin Zimam qarz daftari usmoniylik madaniyatining eng chiroyli yordam berish o'rnaklaridan biridir bir tanesidir. bilgan biladi juda ham uzoqda emas balki yaqin davrlarda ham imkoniyati bo'lmagan mahalla fuqarolari mahalladagi do'konlardan narsa sotib olar va kelasi oy boshida to'lov qilish sharti bilan qarz daftariga yozdirar edi bu qarz daftarining nomi usmoniylik davrida zimem daftari deb nomlangan o'sha davrda o'ziga to'q kishilar ayniqsa ramazon oyida oddiy kiyimlarni kiyib olib mahalladagi do'konlarni aylanib yurishardi assalomu alaykum og'a alaykum assalom qarz daftaringiz bormi bor og'a necha varoq o'ttiz varoqcha og'a daftardagi jami qarzlar to'plansa qancha chiqadi taxminan to'rt yuz ellik aqcha chiqadi og'a to'rt yuz ellik aqchaa yaxshi u varoqlardagi hisoblarni o'chirib yuboring unda to'xtang evet, shu daftarni taroziga qo'yingchi yetadimi yetadi ko'nglimizga shifo bo'ldi alloh ehsoningizni qabul qilsin barchamizdan barchamizdanhadisi sharifda aytilganidek o'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasin qarzlarim ancha ko'payib ketdi pul bo'lmasa hech narsa bermayman desa nima qilaman assalomu alaykum osima fandi men haligi nima kerak edi hanifa singlim non va tuxum sotib olmoqchi edim lekin umuman pulim yo'q bilaman qarzimiz ancha ko'payib ketdi qarzingiz yo'q singlim qanday qilib alloh razzoqdir singlim men oladiganimni olib bo'ldim hech kimni qarzi yo'q do'konimdan marhamat nima xohlasangiz olavering yangi daftar ochamiz usmoniylikning eng chiroyli odatlaridan biri bo'lgan qarz daftari bizlarga juda ko'p narsani o'rgatuvchi odatdir chiroyli axloq yordamlashmoq bizga otalarimizdan meros qolgan qiymatli xazinadir bu kabi chiroyli odatlarni bardavom qilishga barchamiz birdek mas'ulmiz hazrati mavlononing aytgani kabi ichimizni tashimizdan ko'ra ko'proq bezataylik zero tashimiz xalqning ichimiz haqning qaraydigan joyidir billahi minash shaytonir syoiro